Obunachilarimiz orasida puli yetmayotganlar bor da 19-yil 74 ming yurgan mashina 6200 naqd berar ekansizlar, qolganini uzishga, ya'ni akani o'zlari bilan pastda telefon raqamlarini qoldiraman. Ko'rib o'tasizlar, avtomobilda bitta pitnosi bor ekan, shu joyida tirnalgan ekan, yo'q, shilinganga qilingan. Uni bir qator ko'rsatib ko'rib olasizlar, hozirgi avtomobilning holatini aytadigan bo'lsak, propanda mashina. Salonlarni bir qator ko'ramiz. Chexollar qilingan, u yoqdagi ko'vrigi bor. Xo'p, test monitor qo'yilgan ekan, undan tashqari afishka tarpetkalar, xudo xolisi chiroyli, mejigar pulti bor. Akam 4-chi paketini propana bo'ldilar, ana sizlarga emulyatorchasini ham ko'rsatib berdim. Oldini bir ochib ko'rsatamiz. Mashina vayenni insonniki, ya'ni vayenni ishlaydigan akamizniki. Demoqchi bo'lganim, kerak, tirikchilikda inson biz. Motor ishlab turibdi, xudo xolisi endi motor holatlari yaxshidir. 2022-yil de oxirida 1 yil bo'ldi, delkor akkumulyator qo'yilgan. Mashina holat soz holatda, yumshoq balonli, yangi. 6200 bo'ladigan deyaptilar, endi qolganini bir kelishasizlar ekan o'zlari bilan. Telefon qilsang, barakot o'zidan olganinglar, albatta aytish yodingizdan ko'tarilmasin. Hammaga rahmat. Keyingi videoda kim qanday avtomobil kutayotgan bo'lsa, pastda yozib qoldirasizlar.